Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Qo'shki bir hafta savdodan bugungi navbatdagi savdomiz Bugatti Veyron mashinamiz bo'ldi. Mashinamiz 1967-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamizning narxi 1000 dollar pul bo'ldi. Qirg'iziston o'sha naqd pul shtir sotildi. Agar razimisiz? Yaxshi kunlar amining. Nasib qilsin. Endi minib bilsangiz, xudo xolasa yaxshi kunlar amining. Mashinamiz zo'r, hamma joyiga garantiya. Benzinda turibdi, probegi halol. Mashinamiz bilan tanishtirib o'tamiz. 100 da chiqadi, benzinda, hamma ideal holatda. Ballonlar, paket ballon qo'yib berdik og'amizga. Ana, bayroqlari bilan Bugatti hamma narsalari qistilgan. Xullas, mashinamiz amallab xudo xolasa hozir sotsak, furangizning yonigacha yetib oladi. Bu yo'q, endi o'zingiz bilasiz. Yaxshi kunlar amining, nasib qilsin. Mashinamiz zo'r. Kelaverasizlar, yana nima mashina kerak bo'lsa, bobizada hurmatli obunachilarimiz. Bugatti Veyron'imizdan yenem bundan ham Veyron qilları bor. Rahmat. Sağ bo'linglar. Kelaverasizlar. Qo'shki bir hafta sodara xizmatdamiz. Rossiya Vladivostokda mashinamiz sotildi.